Bugungi videoda birlamchi gemostaz, ya'ni qon tomir trombatsitlar gemostazi haqida gaplashamiz. Bu jarayonda trombatsitlar tiqin qolsa bo'ladi. Gemostaz jarayonining o'zi 2 bosqichda ketadi va ana aynan shu birinchi bosqich bu birlamchi gemostaz deb nomlanadi. Organizmdagi qon tomirlar shikastlanishi natijasida qon ketadi va shu qonni to'xtatishga qaratilgan reaksiyalar birlashmasini biz gemostaz deb ataymiz. Tasavvur qilaylik, agar gemostaz jarayoni bo'lmaganda oddiygina biror burun qoraganda juda ko'p qon yo'qotib, organizm o'limga ham olib kelishi mumkin. Endi birlamchi gemostazda trombatsitlar tiqin hosil bo'ladi dedik. Ikkilamchi gemostazda esa mana shu trombatsitlar tiqinini mustahkamlash uchun bizda ikkilamchi gemostaz yoki koagulyatsion gemostaz deymiz, fibrin hosil bo'ladi. Birlamchi gemostaz natijasida hosil bo'lgan trombatsitlar tiqinni biz g'ish deb tasavvur qilsak, ikkilamchi gemostaz natijasida hosil bo'lgan fibrinni biz sement deb tasavvur qilamiz va aynan shu sement mustahkamlik beradi birlashtirganimizda. Demak, birlamchi gemostazni bosqichlari haqida gaplashib o'tsak, birinchi bosqich endoteli zararlanishi, ikkinchi bosqich subendotelini ochilib qolishi, uchinchisi adgeziya, to'rtinchisi aktivatsiya va beshinchi bosqich agregatsiya bosqichlaridan iborat. Endi tasavvur qilaylik, oshxonada nimadir ovqat qilyapsiz va qo'lingizni kesib oldingiz. Buning natijasida silliq muskulni nechadir qavatlari shikastlanishi mumkin. Endi shu muskulni qavatlarini ko'rib chiqamiz. Demak, eng ichki qavat bu endotel qavati hisoblanadi. Uning ostida silliq muskullar joylashgan. Silliq muskullar konstriksiyasi va relaksatsiyasi hisobidan qon tomirini diametrini o'zgartirib turadi. Uning ostida protein qavat joylashgan bo'lib, u elastik tollardan iborat. Bular ham, demak, qisqaruvchanlik va bo'shash funksiyasini bajaradi. Va eng oxirgi qavat bu biriktiruvchi to'qmoq. To'qima qavati hisoblanadi. Bu qavatning funksiyasi himoya va tashqi to'qimalarga biriktirish funksiyasini bajaradi. Endi birlamchi gemostazni endotel disfunksiyasi haqida gaplashsak. Demak, endotel zararlanishi natijasida endotelial hujayralar va silliq muskullarda innervatsiya qilingan nervlar hisobidan ular impulsni qabul qiladi va natijada reflektor konstriksiya kelib chiqadi. Bu qon tomirlar spazmi bo'lib keladi. Bu jarayonni biz vazospazm deymiz. Natijada qon tomir diametri kamayadi, qon oqishi ham kamayadi. Endoteli normada shikastlanmagan, ya'ni intakt endoteli NO va prostaglandin sintezlaydi. Bular vazodilatator hisoblanadi. Endi shikastlangan endoteli tomonidan endotelin degan modda sintezlanadi. Bu modda juda kuchli vazokonstriktor hisoblanadi va qon tomirlarga ta'sir qilish natijasida ularni vazospazmga olib keladi. Ikkinchi bosqich aytib o'tdik. Bu subendotelial qavatni ochilib qolishi, buning natijasida endoteli ostida joylashgan kollagen ochilib qoladi. Va shikastlangan endoteli tomonidan faktor von Willebrand mahsuloti ishlab chiqariladi. Aynan shu faktor von Willebrand kelib kollagenga birikadi. Uchinchi bosqich adgeziya bosqichi. Sirkulyatsiyadagi trombatsitlar shikastlangan endoteli sohasida kelib, faktor von Willebrand vositachiligi asosida kollagenga kirib birikadi. Trombatsitlar yuzasida glikoprotein 1B oqsili, ya'ni reseptor ekspressiya bo'ladi. Aynan shu glikoprotein 1B orqali u faktor von Willebrandda birikadi. 4-chi bosqich aktivatsiya bosqichi. Aynan shu glikoprotein 1B faktor von Willebrandda birikkandan keyin trombatsitlar aktivatsiyasi kuzatiladi. Natijada ularda bir qancha o'zgarishlar ro'y beradi. Birinchidan, ularning shakli o'zgarib, o'zlaridan pseudopodiyalarni hosil qiladi. Natijada, ular qolgan trombatsitlarni bir-biriga yopishtirishi osonroq bo'ladi. Shu bilan bir qatorda, aktivlangan trombatsitlar tomonidan ko'p miqdorda faktor von Willebrandda serotonin va kalsiy hosil bo'ladi. Kalsiy ikkilamchi gemostaz jarayonida ishtirok etsa, serotonin esa boshqa trombatsitlarni hosil qiladi. Bundan tashqari, aktivlangan trombatsitlar tomonidan adenozin difosfat, AD va trombaksan A2 hosil bo'ladi. Bular qonga o'tgandan keyin ular boshqa trombatsitlarni aktivlashda ishtirok etadi va bular ham ko'p miqdordagi faktor von Willebrandda birikib qolgan trombatsitlarni aktivlanishiga olib keladi. Bu jarayon umumiy qilib qaytar pozitiv aloqa deyishimiz mumkin. Lekin bu jarayon lokal hisoblanadi, ya'ni faqatgina shu shikastlangan sohadagi qonni to'xtatadi hamda ortiqcha miqdordagi trombatsitlar sarfini oldini oladi. Shikastlanmagan endoteli tomonidan prostaglandin va NO sintezlanadi va bu moddalar trombatsitlarni
agregatsiyasini oldini oladi va ularni aktivlanishini oldini oladi. Sababli ularni trombotsitlar ingibitor deyishimiz mumkin. Endi trombotsitlar aktivatorlari bular ADF va tromboksan 2 hisoblanadi. ADF va tromboksan 2 trombotsit yuzasiga birikish natijasida uning yuzasidan yangi oqsil ekspressiyalanadi. Bu glikoprotein 2B 3A hisoblanadi. Buning natijasida hosil bo'lgan trombotsit to'liq aktivlangan hisoblanadi va aynan shu glikoprotein 2B 3A ishtirokida 5-chi bosqich agregatsiya bosqichi ketadi. Agregatsiya bosqichida trombotsitlar tomonidan hosil bo'lgan ADF va tromboksan ularni kollagenga birikishini ta'minlaydi va shu bilan bir qatorda trombotsitlar yuzasidagi glikoprotein 2B va 3A ni hosil qiladi. Bular fibrinogen ko'priklar orqali ikkita trombotsit bir-biriga birikadi va har bir trombotsit yuzasida mana shunday retseptorlar glikoprotein 2B va 3A hosil bo'ladi. Bular xuddi shu qon tomirda aylanib yurgan sirkulyatsiyalangan fibrinogen oqsillar yordamida fibrinogen ko'priklar hosil qilib, ikkita trombotsit bir-biriga birikadi va buning natijasida trombotsitlar tiqin hosil bo'ladi. Shikastlangan qon tomir trombotsitlar tiqin orqali qon ketishini oldini oladi. Endi ikkilamchi gemostaziga kelsak, ikkilamchi gemostaz natijasida fibrinogendan fibrin iplari hosil bo'ladi. Aynan shu fibrin iplari birlamchi gemostaz natijasida hosil bo'lgan trombotsitlar tiqinni mustahkamlash vazifasini bajaradi. Endi hammasini umumlashtirsak, birlamchi gemostaz gemostaz jarayonining birinchi bosqichi hisoblanadi va bunda trombotsitlar tiqin hosil bo'ladi. Ikkilamchi gemostazda esa shu trombotsitlar tiqinni mustahkamlash sifatida bizda fibrin hosil bo'ladi. Birlamchi gemostaz bosqichlari endoteliy zararlanishi, subendoteliy qavatni ochilishi, adgeziya, aktivatsiya va agregatsiya bosqichlaridan iborat. Siz bilan Buxoro davlat tibbiyot instituti 5-chi kurs talabasi Rahmatov Erkinjon bo'ldi. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling, kamchiliklar uchun uzr. Keyingi video darslarda uchrashguncha xayr. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.